Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Namanganga ketmayapsizlarmi, mabodo? Namanganga ketyapmiz. Mani ham olib ketolmaysizlar. Mashinam buzilib qoldi-da, ko'chada qolib ketdim sovuqda, aka. Joyi yo'q lekin. Umuman iloji yo'qmi, aka? Joyi yo'q, ket yo'qol. Sovuqda qolib ketdim-da. Yo'q, bor yo'qol. La. Ibrat, tushunmadim, nima qilyapsan sen? Sen shunchalik kibrga berilib ketdingmi? Moshin kimniki? Saniki? Nima mani o'rnimga javob beryapsan, joyi yo'q deb uni haydab yuboryapsan bechorani? Shunaqa ham muomala qiladimi? Bor, chaqir. Ha, uka, tinchlikmi, nima bo'ldi? Namanganga ketayotgandim, aka, o'shanga joy yo'qmi so'ragandim-da. Nima bundan so'rayapsan? Kimdan so'rayapsan? Ha, mandan so'ra, moshinni egasi manman, ukajon. Aka, shu Namanganga ketayotgandim, mashinam buzilib qoldi. Olib ketsanglar bo'lmaydimi, joy yo'qmi? Ming bor o'zi joy yo'qda, ukajon. Bor yo'qol.